bizga shunaqa sharoitlar yaratilib qo'yildi, seriallarni. Men gapirib olay. Men nima qildim? Men chiqqilaysiz. Yo'q, men o'g'il gapirib, o'fa. Bu siz ham shota menga qaray, opa ham shota menga qishayapti-da. Mahal nima qilib deydi? Nima chiqqilaydi? Men gapirayotganda nima chiqqilaydi, to'g'ri qildi. Sarva qani yigitlar, birma bir sizlardan so'raylik qani. Qay biringizni qo'lingizda nima hunaringiz bor? Sizdan boshlaymiz. Xo'p, sizda nima hunaringiz bor? Men rozetka toklarini tuzataman, elektrikman. Aha, elektrik yaxshi. Xo'sh, sizda nima hunaringiz bor? Men tepada ishlayman aka, tepada kranchman, kranch. Kranch? O, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, qani sizda nima hunaringiz bor? Biza ustachilik qilamiz aka, shpaklyovchik. Oho, usta, shpaklyovchik, yaxshi, yaxshi. Xo'sh, sizda nima hunaringiz bor? Men qanday tushuntirsam ekan, men shu ko'p qavatli binolarda ishlaymanda, ana lift bo'ladi-yu, lift tuzataman. Xullas, liftchikman, liftchik. Nima? Meni hayotim seni onangni uyi emas, xolaganda kirib, xolaganda chiqadigan. Tushundingmi? Xarakteringga ure. My God! Hozir operatorimiz, tasvirchimiz Diyor aka bir 35 larga kirganlarda yig'lasalar, u kishi kimga boradilar? Kim o'tadi u kishini? Ha, Oyisha 35 ga kirgan bo'lsa, bordi dugonalaring bilan kafeda o'tirib kelish kerak. Faqat ertaroqga kech kema, kech kesinda ne ursadi deyish kerak. Eshitdingizmi? Assalomu alaykum. Kelamiz siz bilan yangi duetni kulab ko'ramiz. Qizilman, yashilsiz boshladik. Sog'inchim o'zing jonim bilasanmi? Mehrim senda jonim sezasanmi? Seni ko'rgim keladi dunyoda. Yakka o'zimniki degim keladi. To'r qadam qoladi yetishga menga. Lekin chekinamiz nega orqaga? Qo'rqamizmi baxtli bo'lishga? Qarab ko'nglingga otdan yoki olmangmas. Telefoningizga shuncha rasxod qildingizmi? Ha, rasxod qilaman deydi. Mashaqa ko'vlayib, kodga tiqqanidan keyin nima qilishim kerak? A, blokirovkaga tushirgandan keyin usti ochib beradimi? Ajab bo'pti, babu ko'raman. Nimani ko'rasan, menga qaragini, sapshiyni ham o'chib ketgan bo'lsa, kontakt ham yo'q bo'lsa. Obbo. Sapshiyasi ham, kontakti ham bo'lmasa, galereyani ko'raman. Galereyada nimani ko'rmoqchisan? O'tda mana rasmlarim bo'lsa, ko'rgansan-ku. Bu nima rasm? Mana rasmim. Yoningizdagilar aka. Qora tanli negirlar nima? Qada topdingiz bularingizni? Namchi bularni bo'yi uzun? Uzun bo'ladi-da, negru.